Assalomu alaykum barchaga, biz YouTube kanalda kuzatib boradigan kuzatuvchilarimizga. Bugungi YouTube blogimiz boshqalardan ko'ra sal boshqacharoq. Polshaga borib, ikkita semestr, ya'ni 1 yilda tugatib kelgan talabamiz bilan ochiq-ochiq suhbat olamiz. Bizga kelib tushgan turli xil savollar bor, o'sha savollarni biz hozir Rayhonaga beramiz. Rayhona qo'ldan kelgancha sizlarga to'liq informatsiya berishga harakat qiladi. Assalomu alaykum. Boshlaymiz. Qalay, yaxshi borib keldingizmi? O'qishda qalay? Kamchili yo'q. Xo'p, qarang, juda xursandmiz biz orqali shu Polsha davlatiga borib, 1 yil o'qib, O'zbekistonga shu yozgi ta'tilingizni o'tkazgani kelibsiz. Sizga bizani ozgina savollarimiz bor. Shunchalik vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun ham alohida rahmat. Ya'ni bizni talabalarimizdan tashqari Polshada o'qiydigan, O'zbekistonda endi Polshaga bormoqchi bo'lgan abituriyentlarimiz ham juda ham ko'p. Ya'ni shu yillarni topshirayotgan studentlarimiz bor, vizasi chiqayotgan studentlarimiz bor. O'shalarning ham juda ko'p savollariga biz javob berganmiz ofisda turib, lekin borib ko'rib kelgan, ya'ni 10 marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi deb, siz o'sha davlatda bo'ldingiz, ko'rdingiz. Shuhaqida sizga ozgina savollarimiz bor, agar yo'q demasiz, shularni bitta-bitta berib o'taman sizga. Xo'p, birinchi savolimiz, Polshaga ketish jarayonida sizda qiyinchiliklar tug'ilmadimi? Qanaqa bo'ldi? Shu O'zbekistondan hujjat topshirishdan boshlab universitetgacha yetib olgan protsessingiz haqida ozgina gapirib bersangiz, keyin savollarimni berishni boshlayman. Xo'p. Birinchi bo'lib, maksudga shin kelib, hamma dokumentni topshirganman. U haqida video bor. Uni ko'rsangiz bo'ladi. Hamma dokumentlarni topshirib, bu yerda уже полностью posolstvogacha bo'lgan protsessni hammasini maksudga shin qilib bergan. Keyin posolstvoni datasini menga yetishgan. O'sha kuni borib, dokumentlarni ichkariga olib kirib, suhbatdan o'tib, viza javobini kutganman. O'sha momentda ozgincha problema bo'lib qolgan. Koronavirus sababli ularni posolstvosi yopilib qolgan va vizani to'xtatib qo'yishgan. Xo'p, uzr, mana shu yerda ozgina to'xtalib o'tamiz. Получается, siz posolstvoga kirib, vizaga topshirganingizda sizdan ozgina suhbat bo'ldi. Ya'ni qanaqa savollar berishdi sizga? Suhbat birinchi rus tilida bo'ldi. Dokument topshirganda dokumentlar haqida savollar so'rashdi. U просто dokumentlar haqida qiyin emas. Keyinchalik уже boshqa oynaga o'tkazishib, inglizchada savol berishgan. U yerda odamni ko'rmaysiz, просто qora oyna bo'ladi. Bitta inson o'tirib, inglizchada savollar beradi. Savollar oson bo'lgan. Masalan, nimaga siz Polshani tanladingiz? Nimaga Vistula universiteti? Kelajakda planlaringiz qanaqa? Universitetdan keyin nima qilasiz? U yerda ishlaysizmi? Shunaqa. Demak, general question. Bu hech qanaqa qiyin narsa yo'q, qiyin savol-javob yo'q. Xo'p, получается, siz u hujjatlarni topshirganingizdan keyin karantin asos bo'lib, pasosda yopildi. Lekin hech qanaqa kamchiliklarsiz, siz vizangiz ochilgandan keyin sizni qo'lga kiritdingiz. Birinchi biz u yerga kirgandan qo'rqdik, shu bo'ldi viza chiqmas ekan, uchib keta olmaymiz deb. Lekin keyinchalik biroz sabr qilib kutgandan keyin pasosda ochildi va vizani oldim. Qo'lga olib, o'sha biletni olib, Polshaga uchib ketdik. Xo'p, Polshaga yetib olishingiz qanaqa bo'ldi? Aeroportga chiqishlaringiz, masalan, o'tdi siz borib qo'ngandan keyin qatga bordingiz, qatga joylashdingiz, qiyinchiliklar bo'lmadimi? Shular haqida ham ozgina gapirib bersangiz. Ya'ni birinchi ashyo, mana student bordi Polshaga, siz o'sha jarayondan o'tdingiz. Qanaqa bo'ldi o'sha jarayon? Men bir o'zim uchganman, hech kimni uchmadim. 17 yoshda bir o'zim uydagilar aeroportga kuzatdi, shu chiziqni o'tgandan keyin уже o'zimga yetdim, shu qatta hayot boshlandi bo'ldi. Bu yog'iga o'zimga o'zim javobgar bo'laman. И всё, shu chegaradan uydagilar shuna kuzatib olishdi, ichkariga kirib ketdim. Pasportni kontroldan o'tdik, samolyotni yo'lini topib, o'sha yerda samolyotni kutib o'tirib, keyinchalik samolyotga o'tirib, Minskdan pirsatka qilib uchdik. U yer Varshavaga prямой reys yo'q, afsuski. Pirsatka bilan uchib, u yerga borgandan keyin men O'zbekistonligimda u yerdan bitta qizni topganman. Ular bilan Telegram orqali yozishib, ularga tanishib olganman. Hozir yozib turaman. Biz studentimiz. Sizlar studentlar, maksud ekishimdan qidirib topib, ularga yozdim, ular bilan tanishdik. Keyin ulardan o'zimcha yordam so'radim. Menga kvartira topishga ular menga silkalar tashadi. Men o'zim tanladim, ular borib ko'rib berdilar. Shuning uchun u kvartira tayyor bo'lgan. Ular meni o'zlari kutib oldilar o'tda. Shuning uchun kutib oladigan odam bor edi. Un bilan problema bo'lgani yo'q. Получается, O'zbekistondan ketayotganingizda siz kvartiralarni O'zbekistondan turib uje hal qildingiz va borib joylashishingiz sizga qiyinchilik tug'dirmadi. Okay, Polshaga yetib bordingiz. Polsha haqida endi bizga chiroyli qilib shu darajada tushuntirib bering. Ya'ni abituriyentlar ketayotgan, qo'lida vizasi bor studentlarimiz bor, masalan, xudo xolisa 1-2 kundan keyin uchib ketadigan studentlar bor. Mana shu intervyuni ko'rganda, o'sha shuyni bilan ketsinki, borganda o'sha narsani ko'rsin Polshada. Ha, xo'p. Qanaqa? Men dekabr oyida uchganman. Havo sovuq bo'lgan.
O'zbekistonga qaraganda ancha sovuqroq edi, ham ularning havosi nam. Biz pasportni kontrolga kelganimizda ozgincha ushab qolishdi meni, chunki birinchi marta uchib kelishim, ular pasportni yaxshilab tekshirishdi, keyin o'sha momentda hamma studentni maxification bergan dokumentlari qo'lda bo'lishi kerak, chunki ular universitetni xatini so'raydi, keyin qaysi universitetligini so'raydi, потому что studentligingizni aniq bilishmoqchi bo'ladi. Ya'ni migratsiyada sizlarga sizlardan hujjatlarni so'raydi. Universitetdan kelgan xat bor, admission, o'shani so'rashadi. Boshqa maxsusligi bergan hamma dokumentni qo'lda ushlab tursangiz, o'zingizga yaxshi bo'ladi, chunki hamma joyda so'rashi mumkin. Qolguncha aytsa, sizlar hujjatlaringizni bagajga solmasdan, ruchnoy sumkaga solsangiz, o'sha sizlarga migratsiyada so'raladigan barcha hujjatlarni biz tomonidan taqdim etiladigan hujjatlar, o'zi paket hujjatlar bo'ladi. O'sha hujjatlarni o'zingizlar bilan olsangiz, immigratsiyada sizlardan qanaqa savol bo'lsa, o'sha hujjat orqali javob berishingiz mumkin bemalol. Demoqchisiz. Super. Keyin bo'ldi, keyin pasportni kontroldan o'tdik, hammasi chiroyli o'tdi. Dokumentlarga hech kim hech narsa degani yo'q, pasport, viza bor edi. Bemalol o'tib, Varshavani shundan chiqib ko'rdik. U yerda aytganimdek, bir insonlarni kutib oldilar. Ular bilan ular o'zi mashina tayyorlab qo'ygandilar. Mashinaga o'tirib, birgalikda Korsiya tomon yo'l oldik. Ko'chalarni o'sha ko'rganingizda sразу Yevropaligi bilinar ekan. O'zbekistonda ancha farq qiladi. Yangi binolar, hamma joy boshqacha, odamlar ham boshqacha, mashinalar umuman boshqacha. O'sha yo'lda sразу hammasi bilindi. Ozgincha yomg'ir yog'ayotgandi mana uchib kelganimda. Lekin havosi juda chiroyli, odamga yoqadigan. Bizga o'xshab juda issiq ham ketmaydi yoki juda sovuq ham ketmaydi. Qishda sovuqroq bo'lishi mumkin, lekin issiq havodan qiynalmaslar. Xo'p, keyingi beriladigan savollarimiz sizga studentlarning yashash tarzida qardoshlarni qiziqtiradigan savol. Bu moliyaviy tarafdan bo'ladi, ya'ni kvartiralar o'tdi nech bo'l yoki bo'lmasa sizlarni oylik xarajatingizga, yo'l kiraga, masalan, yeb-ichishingizga, magazindan bozorga qilishingizga примерно nech bundan ketadi, chunki siz ko'rib keldingiz, o'sha hayotda bo'ldingiz, o'sha rasxodlar haqida gapirsangiz, o'shalar ham to'liq studentlarga juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Birinchidan kvartiradan boshlaydigan bo'lsak, kvartira hamma joyda dostupni. Ana kvartira topishga odam qiynalmaydi u yerda. Qaysi rayonda joylashganiga qarab, shunga qarab qimmatroq arzonroq bo'ladi. Sentr естественно qimmatroq, sal chetroqda arzonroq bo'ladi. Kvartira bitta odam, agar do'stlaringiz bo'lsa yoki yashashga odam bo'lsa, bitta kvartirani o'sha to'rt odam bemalol olishi mumkin. Agar yo'q, inson hech kim yashashga inson bo'lmasa, studiya olsa bo'ladi yoki bitta katta kvartiradan bitta xonasini olsa bo'ladi. Bu hammasi saytlari bor. Masalan, OLX ga ham kirishsa, Polshani OLX ga kirib, kvartira qidirsa oson topiladi. Ha, biz ishlatadigan OLX Polshada ham bor. Bor, lekin ularda nafaqat narsa sotish uchun, balki kvartira arenda olish uchun hamma danlari bor. Даже любой сайтга кириб, Google да ёзса, там найти квартиру в Польше деса, ҳозир сайтларини ҳаммасини беради. Бемалол кириб, кўриб kvartira beradigan inson bilan o'zingiz siyasiga chiqishingiz mumkin, hamma Telegram, WhatsApp ishlatishadi. O'zingiz siyasiga chiqib, men yaqinda boraman deb aytib, ingliz tilida yozishingiz, ingliz tilini ko'pchilik u yerda biladi. Spetsialni studentlarga kvartiralar bor, bir xil odamlar ruscha biladi u yerda. Demoqchisiz, nach siz O'zbekistondan ketishdan oldin ham bemalol kvartira arendaga olib ketsa bo'ladi. Bemalol o'sha odamdan gaplashib, o'zingiz siyasiga chiqsangiz ham bo'ladi, ular o'zlari biladi. U kvartira olish juda ham oson, puli har xil bo'lishi mumkin, qancha odam yashashiga qarab yoki bitta xona oladigan bo'lsangiz. Minimalni, maksimalni siz menimcha minimalni dollarda aytayman. Dollarda deb 150 dollardan boshlanadi, maksimalni 250 dollargacha normalni kvartira topasiz. Yaxshi. Bozorlilar, yevchilar, xarajatlilar. Bozorlilar ancha yaxshi, studentlarga juda mos keladigan darajada. Polning 1 oyga bozorlik qilish uchun, masalan, o'zimda 100 dollardan 150 dollargacha bemalol ketadi. Siz 100 dollardan 150 dollargacha bo'lgan summa siz bir oylik shu bozorligingizni bemalol qoplaydi. U yerda O'zbekistondan ham arzonisi bo'lar ekan. Siz bo'ladi, to'g'ri. Men u yerda faqat anaqa rotten yoki dishovoy ovqat emas. Umuman demoqchiman, polnosti ovoshi, frukti, xohlagan narsangizni olib yesangiz ham shu 100 dollar 150 dollar bo'ladi. Restoran anaqa deymi? Uyda ovqat pishiramiz. Studentskiy hayot. Studentskiy hayot uyda. Uyda qanaqa? Bizlar ma'lumotlar ham faqat studentskiy hayot uchun. Keyingi beradigan savollarim sizga studentlarni har doim shu o'ylantiradigan savol, masalan, universitetdan uzoqroqda yashasam transport qanaqa bo'ladi, masalan, kelib ketishim qanaqa bo'ladi, u ham ortiqcha xarajat bo'lib ketadimi degan savol bo'ladi, lekin men o'zim ham Yevropada bo'lganman.
bilishim bo'yicha o'sha men 1-2 kun bo'lganman xolos, har xil davlatlarda ularda oylik anaqalar ham chiptalar ham bo'lsa bo'ladi. Bu ham arzon, ham qulay bo'ladi studentlar uchun. O'sha haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Polshani obshchestvenniy transport sistemasi menga juda ham yoqadi, chunki juda ham qulay. Polski til bilish shart emas, ingliz tilini bilsangiz ham bemalol. Juda ham qulay narsa, chunki ularda ham tramvaylar bor, ham avtobuslar bor, ham metro yuradi. Hammasi dostupni. Oddiy biletlar bor. Uni prem avtomatdan sotib olib, anaqaga validatordan kirgizasiz. U biletni kuniga har xil bilet olasiz. 20 minutlik, 75 minutlik, 90 minutlik bilet bor. Bitta olasiz, 90 minut u jester tiqiladi. Bitta biletni olsangiz, ham metroga, ham tramvay, ham avtobusga tushiradi. 90 minut ichida xohlagan joyingizga borib kelishingiz mumkin. Agar yo'q, men studentman, mana ko'p pul ketkazgim kelmaydi desa, chunki na samom deli transportatsiya qimmatroq turadi O'zbekistonga qaraganda. Bitta bilet, mana 20 minutlik bilet oddiy insonga 1 dollar bo'lishi mumkin. Student bo'lganingiz uchun studentski karta bo'ladi hammada. Unaqa universitet o'zi beradi u kartani, legitimatsiya deyiladi. O'sha kartangiz bo'lsa, u karta bilan 50% skidka bo'ladi. To есть 1 dollar emas, yarim dollar to'laysiz biletlarga. Bu 20 minutlik bilet. Endi o'sha puliga qarab ketaveradi. Men bilet ishlatmayman. Chunki da meni o'sha legitimatsiyamga o'zingiz 3 oyga yoki 1 oyga prezident olishingiz mumkin. Bemalol. O'sha haqida ma'lumot bering, nech pul turadi u? U studentlarga eng optimalni variant mana shu. Optimal variant shu, chunki da studentlar ko'p yurishadi, bir xil mashinasi bo'lmaydi. Shuning uchun transport hamma joyga boradi. Polshaning hamma yeriga boradi. Daha tashqariga ham chiqish mumkin u bilet bilan. Tashqari demoqchi Varshavaning o'zida, Varshavaning o'ziga beriladi u narsa. Studentlar uchun eng optimalli va zo'r variant bu 3 oyga проездной билет 50% skidka bilan 3 oyniki 40 dollar chiqadi. 3 oy bemalol xohlagan transportingiz tramvay, metro, avtobus tekin emas, endi shu проездной biletni o'sha studentchilik biletni o'zingizni olib yursangiz, o'sha bilan yurasiz. Avtobus tramvaydagi o'tirganingizda shunchaki ichiga kirib o'tirasiz, o'sha biletingiz yoningizda turishi kerak. Chunki da любой момент проверяющий odamlar kirib qolishi mumkin va o'sha odamlar skaner bilan tekshiradi. O'sha проездной biletingizni o'zini ko'rsatsangiz bo'ldi. Keyingi savolimiz sizga, endi studentlar уже universitet haqida ham ozgina bilishi qoladi borishdan oldin. Universitetingiz haqida. Universitet haqida emas, universitet haqida barcha ma'lumot internetda olsa bo'ladi. Sferasi universitetda, o'sha professorlar haqida, o'qituvchilar haqida ozgina gapirib o'tsangiz. Afsuski, koronavirus sababli karantin bo'lgan sababli bizni o'qishimiz 1 yil onlayn bo'ldi. Lekin onlayn bo'lgan taqdirda ham professorlar, ustozlar juda ham yaxshi. Onlayn darsliklarni ham juda kuchli berishdi. O'sha Teams ni ochasiz, darsga kirasiz, darsni eshitasiz. O'zingiz xohlasangiz, o'zingiz qiziqishingiz bo'lsangiz, ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. Men Vistula universitetda o'qiyman. Juda ham qulay qilib platformalari bor o'zini. Hamma narsani studentlarga onlayn o'qish uchun qulay qilib qo'yishgan. Endi bu yildan boshlab, xudo xolasa offline obchenie bo'ladi. O'shanda o'sha universitetga borib ko'ramiz. Lekin men universitetga borganman, dokumentlarni olib borish kerak bo'lgan, o'sha studentlik kartani olish uchun borganman. Universitet juda ham chiroyli. Binolari ham juda chiroyli, joylashgan joyi ham yaxshi. Prem studentlik rayon desa bo'ladi o'sha joylarni. O'sha joylarda kvartiralar ham juda ham ko'p, universitetga yaqin, puli ham dostupni. Bemalol o'sha yerdan bitta kvartira olib yashasa bo'ladi. Universitet Vistula Ursinov rayonida joylashgan. Ursinov rayon prem studentlik rayon hisoblansa bo'ladi bemalol. Bizaga kelib shunchalik ma'lumotlar berganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Chaqirganingizga rahmat. Da. Bundan keyingi o'qishlaringizda ham biz faqatgina omad tilab qolamiz sizga. Iyi sizdan bitta narsani iltimos qilamiz. Agar mabodo studentlarimizni qiziqtirgan yanada savollar bo'lib qolsa, bemalol kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Biz Rayxonaga ham do'st berib qo'yamiz. Qiziqtirgan savolingizni prima o'ziga bersangiz ham bo'ladi kommentariyada. Savollarga javob berib turasizdan umiddaman. Albatta. Bundan keyingi o'qishlaringizda omad. Har doim Maxdan nima yordam kerak bo'lsa, biz ham aloqadamiz. Sizga omad tilab qolamiz faqatgina. Shu bilan biz shu kichkinagina intervyuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz studentlarimizni shu darajada o'qib yurganiga, shu uribiyaga chiqqaniga doim xursand bo'lamiz. Va bundan keyin ham O'zbekistondagi barcha abituriyentlarga qo'ldan kelgancha yordam berib, shu darajada student bo'lish imkoniyatini berishdan har doim xursandmiz. Sizlar bilan keyingi bloklarda ko'rishguncha, Maksimga shahar doim sizlar bilan birga.